Ko'chada kim bor edi? Qovun. Ha? Qovun. Yana nima bor? Yana nima bor edi? Virus bor, a? Virus qanaqa? Uzun. Yo'q, qanaqa? Ko'rsatib ber. Dumaloq, dumaloq. Dumaloq, dumaloq. Keyin sochinglarga nima bo'ladi? Toza. Qanaqa? Chiqib, chiqib ketadi. O'shaning uchun har doim nima qilish kerak? Yo'q. Qattiq yuvish kerak. Грязный мальчик boshini. Грязный мальчик, man грязный мальчик bo'lsam, uyda kayadim. Muydadir keyin nima qiladi? Ham. Ham. Muydadirmi? Muydadir ham qilmaydi-ku. Nima? Sizlarni cho'miltirib qo'yadi-ku muydadir. Чистенький мальчик qilib qo'yadi sizlarni. Yo'q. Bizada muydadir bormi? Nechta bizada muydadir? Bu necha? Uchta muydadir. Bizada ikkita. Qayerda bor? Yo'q, uchta bizada. Ikkita. Ikkitami? Yo'q, uchta. Uchtami? Uchinchisi qayerda u muydadir? Yo'q. Xo'p, первый anaqada, кухня da, второе vannada, а третий si где? Кухня da yo'q-ku. Bor-ku, кухня da man посуда yuvaman-ku. Qani? Ha, mana qani. Ana посуда yuvagan muydadir qo'ymayapti. Nimaga ko'rinmayapti? Qani? Ana. Все, все, hop, hop, видела, все, все увидела. O'tiringlar. Ana. Hop, o'tiringlar. Endi bor-ku menga Anaqa virus chiqdi. Qayerdan? Bo'ta? Qani? Qayerda koronavirus ko'rasan? O'ta, Не, o'ta. Tavba qildim degan. Tavba qildim. Uyda yo'q koronavirus degan. Yo'q, bo'ta ko'ramiz-ku. Yo'q, это kamera-ku, это telefon kamerasi. O'ta qanday? Yo'q, aylantirmaylik. Endi menga qaranglar. Agar uyda chang bo'lsa nima qilamiz? Uyda chang bo'lsa, nima u biz? Пылесос. Пылесос qilamiz. Да, agar посуда lar ko'payib ketgan bo'lsa, mama nima qiladi? Uyda. Qayerda yuvadi? Uyda deydi. Muydadirda. Uyda deydi. Agar sizlarni qorninglar ochgan bo'lsa nima qilamiz? Ovqat. Kim ovqat qiladi? Mama. Qanaqa ovqat qiladi? O'ta o'ta qilishadi. Xo'p, agar sizlar грязный bo'lib ketgan bo'lsanglar qanaqa cho'milamiz? Chum. Qatinglarni yuvamiz. Mayamiz. Qo'yma bu ushlab qo'yadi. Ko'zing buva ushlab turadilarmi? O'ta o'ta qo'yadi qo'yma. Qani o'ta qo'yib qo'yadi. Yopib olasan, a? Пенка qilamizmi? Пенка bilan cho'milamizmi или без пенка mi? 5 minut. Мороженое qilmaymizmi? Мороженое qilamiz. Qanaqa игрушка larni olib kiramiz? Kamaz. Еще. Kamaz ichiga to'yib ketadi. Suv. Boshqalarni olib kiramiz. Vannani birinchi nima qilish kerak cho'milishdan oldin? Yu, yu, yu. Kim yuvadi? Mama. Все. Значит, мама пошла мыть ванну, а sizlar nima qilasizlar? Игрушка solamiz. Игрушка larni yig'ib turasizlar. Xo'p? Hop. Давайте, мальчики. Xudoga shukur. Xudoga shukur. Xudoga shukur. Amin. Amin. Alhamdulillah. Aham yo'q. Bo'ldi. Amin. Shunaqa yetadi. Shunaqami? Yaxshi мальчик lar aytadi bola. Yaxshi мальчик ham shunaqa aytadi, Xudo shukur. Muhammad Ali aytadi. И Muhammad Ali послушный bo'lsa, Xudo nima qiladi? Ah, beradi. Kimni? Ya'ni Adasini oq berib yubormaydimi? Adasidan oh beradi. Mayli, мальчики, rahmat sizlarga. Пока.